Yine aziz obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda yana bir qala. Bilmayman, nomida aytiladi bu yerlar endi. Birinchi kelishimiz bu yerlari. Yana xudo xohlasa shu yerda bir ish boshlayapmiz. Bu yerda yana qarab bor ekan. Manimcha, shu yerlarda quramiz o'xshaydi. Hozir klientimizni kutib turibmiz. Xullas, bu yerlarni ko'rsangizlar, butun ochiqlik yine. Ko'rdingizlar. Bu yoqda yana qalalar. Avvalgi vaqtdagi bizdan oldingi yashab o'tganlar, bu yerga turistlar kelar ekan. Hozir butun chang-chunglar keldi. Chang-chungmi ish qilib, Minxomi, Kinxomi. Xullas, ova. Xullas, gapni qisqasi, qumliq ekan bu yerlar. Ajoyib zo'r место ekan, lekin yoqdi. Qadimiy nalar, joylar ajoyib. Xudo xohlasa shu yerda ish boshlarmiz. Alloh nasib etsa, hozir kelishsak. Bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa ishlarimizni ko'rsatib boramiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga подписаться bo'lishdan to'xtamanglar. Sizlarga ajoyib ajoyib ishlarni ko'rsatib boramiz, do'stlar.